Ge o'xshaydi o'zbek farzandlarga ko'p bildirmas ammo dunyoda balam deb yashaydi o'zbek. Bir qo'lda bilanchak, bir qo'lda Qur'on, bir yelkada ketmon, birida iymon, barchaga barobar bir oftob siman yashnasin olam deb yashaydi o'zbek. Bobolari tetik yuziga kirsa ham, momolari qaysi malikadan ekan, nabiralar jam bo'lsa bitta uyga jam, to'shak yetmay tinim to'shaydi o'zbek. Azizlar, to'shak yetmay tinimni to'shaydigan insonlardan bittasi mana bugungi sizlar guvoh bo'lib turibsizlar, shu xonadonda yig'ilib siz aziz insonlar bilan diydor qilib turibmiz. Kelajaklar baxtli bo'linglar, yana bir bor baxtli, saodatli bo'linglar. Azizlar, barcha inson bugungi to'yxonamizga iliq niyatlar bilan, samimiy tilaklar bilan albatta tashrif buyurgan shu insonlardan birini ilk xon so'zlarining navbatini boshlab olamizda kiyov to'ramizning tog'alari nomidan Habibulloh aka Primovni davramizga taklif etamiz. Bitta qarsak tushirib qo'yamiz. Davramizda bormilar? Habibulloh aka, keling davramizga. Marhamat, sizning tilaklaringiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar, qadrdonlar. Ha, bugun mana jiyanimizni ajoyib to'y. Xudo xohlasa yana keyin beshik to'ylariga, bugungi baxtli visol oqshomiga. Bugungi niyat yaxshilik bo'lsa faqat shu jiyanni ataymiz, hamma narsani. Sog' bo'l, salomat bo'l. O'zlarini o'zlarini ko'payib, bola chaqalari bo'lib, yuraverib qolgani bizlarga nima deymiz? Rahmat. Salomat bo'ling. Sizni ham xonadoningizda mana shunday quvonchli kunlar nasib aylasin. O'sha quvonchli kunlaringizda diydor ko'rishlikni Alloh nasib aylasin. Endi davramizni chiroyli qilib, fayzli qilib olamizda davramizga Aktam akamiz hamda Nargizaxon opamizni, ya'ni kuyov to'ramizning otalarini, onalarini davramizga taklif etamiz. Kelasizlar davramizga. Bugun aytadigan so'zlarimiz juda ham ko'p. Sababi fayzli kechamiz bugun. Allohim shunday baxt bersinki, butun O'zbekistonda, ushbu mahallada ajoyib ko'zga ko'ringan oilalardan bittasi bo'lsin.